Kimdir suv tekin bilan bugun orzusiga yetadi. Mashinani idealligini qaranglar. 2016-yil, 385 ta ot kuchi, propan, 4 ta eng yumshoq baloni bor. Bitta salonni ko'ringlar. Hamma narsa bor mashinada, yo'q narsani o'zi yo'q. Voy dod, dupla, pardalar, monitor, multimediani, hamma narsani управление qilish uchun pult, orqada двухзонный климат-контроль, обдув, обогрев, hamma narsasi bor. Память сиденья lar, dupla, rulni qaranglar. Yo'q narsani o'zi yo'q. Xullas, bu mashinani наворот ini sanasam vaqt yetmaydi, ko'rasizlar. Mana buni hamma qaranglar. Mana bunaqa qilsanglar yopilar ekan. 260 максималка si, 200 ming yurgan. Holati zo'r, motor ходовой lari soatda ishlab turibdi. Краска si toza, bitta mana shu oldi kapotda bir qarich пятно si bor dedilar. Sirena, мигалка, xullas hamma narsasi bor. Tayyor, hech qanaqa ish yo'q. 16 900 dollarga berib yuboramiz. 2016-yil, bosinglar.